Xalq deputatlari Bag'dod tumani kengashidagi O'zbekiston Milliy tiklanish demokratik partiyasi deputatlik guruhi a'zosi Islomjon Ahmedovning deputatning bir kuni loyihasi doirasida amalga oshirgan ishlari asosida tayyorlangan ushbu videolavha o'tgan 2021-yilning so'nggi kunlarida tasvirga olindi. 19-chi Samandarak saylov okrugi deputati Islomjon Ahmedov Respublika Ma'naviyat va Ma'rifat markazi Bag'dod tuman bo'linmasi rahbari bo'lib faoliyat olib boradi. Tumandagi ijtimoiy va iqtisodiy islohotlarning bevosita ishtirokchisi bo'layotgan xalq vakili barcha mahallalar, korxona tashkilotlar hamda ta'lim dargohlarida ham ma'naviy muhitni sog'lomlashtirish borasida faoliyatini davom ettirib kelmoqda. Yangi yil arafasida o'z saylov okrugida do'konlar, savdo shoxobchalarida yangi yil bayram rastalarini tashkillashi va kam ta'minlangan, e'tiborga muhtoj oilalar holidan xabar olib, oziq-ovqat mahsulotlarini olib kirishidek ezgu ishlari sabab o'tgan yillar davomida o'z saylovchilarining mehrini qozonishga ulgurdi. 2021-yil yakunida xalq deputatlari Bag'dod tumani kengashining navbatdagi 38-chi sessiyasi bo'lib o'tdi. Unda deputatlar, tuman hokimining o'rinbosarlari, faollar, masalaga daxldor korxona va tashkilotlar rahbarlari hamda ommaviy axborot vositalari xodimlari ishtirok etdi. Sessiya ishi so'ngida kengash raisi Bag'dod tumani hokimi Vosiljon Nazarov bir guruh fidoi xodimlarining mehnatini e'tirof etar ekan, deputat Islomjon Ahmedovga ham tuman kengashi va hokimlikning tashakkurnomasini topshirdi. Gap shundaki, bundan bir necha oy muqaddam Samandarak mahalla fuqarolar yig'inidagi Buxajarxon Mamatqulovaning og'ir sharoitdagi xonadonini ta'mirlash va jihozlashga shu hudud deputati sifatida Islomjon biriktirilgan edi. Milliy tiklanish demokratik partiyasi deputati avvalo ishni hududdagi tadbirkorlarni boshini jam qilishdan boshladi. Samandarak mash'ali oilaviy korxonasi rahbari Baxtiyor To'xtasinov kabi saxovatpesha insonlar bu tashabbusga labbay deya javob berishdi. Ishning sovuq kunlari kirmasdan uyning tom va devor qismlari, ko'cha devorlari bitkazildi. Yangi 2022-yil ostonasida tuman hokimi Vosiljon Shuhratovich bu o'zgarishni ko'rish maqsadida uy egalari bilan suhbatlashish avvalida bu Buxajarxon onaning duosini oldi. Hammasi inson qadri uchun amalga oshirilayotgan tub islohotlar zamirida ham insonni rozi qilish maqsadi mujassam emasmi? Mamatqulovlar oilasi uchun oziq-ovqat mahsulotlari, bolajonlar uchun esa yangi yil sovg'alari berildi. Respublika minbarlarida Bag'dod tajribasi deya ta'kidlanib, Bag'doddagi o'zgarishlar barchaga o'rnak etib ko'rsatilayotgan bir vaqtda hududdagi bu oila singari yangi yilda yangi uyga ko'chib kirgan fuqarolarning quvonchlari cheksiz bo'ldi. Ushbu xonadonda yakka yolg'iz onamiz Mamatqul va Buxajra onamiz istiqomat qilishadi. Bularda 3 nafar qiz farzandlari barchalari turmushga chiqib ketishgan. Hozirgi kunda ushbu onaxonni muhtaram prezidentimiz yangi O'zbekistonda barcha islohotlar inson qadri uchun xizmat qiladi deganlardek ushbu hududda deputat sifatida mahalla raisi bilan birgalikda jonbozlik ko'rsatib ushbu fuqaroni uyini remont qilib mana shu yangi yilda mana shu oilaga quvonch olib kirishni o'zimizga maqsad qilgan edik. Mana bugun biz maqsadimizga erishib turibmiz. Deputatning yana ta'kidlashicha, 2022-yil avvalidan bu hovlining yangi temir darvozasiga buyurtma qilingan va shu kunlarda o'rnatiladi. Samandarak mahalla fuqarolar yig'ini hududidagi 11-chi maktabgacha ta'lim muassasasining yangi qurib bitkazilgan hojatxonasining tom qismiga esa 30 dona shifer qadash ishlari boshlanish arafasida. Bu safar ham xalq vakili hududdagi tadbirkorlarning homiyligini to'g'ri yo'naltirishga bosh-qosh bo'lmoqda. Yurtboshimiz 2022-yilni inson qadrini ulug'lash va faol mahalla
mahalla yili deb e'lon qildi. Bag'dod tumanida ijtimoiy ma'naviy muhitni sog'lomlashtirish, kam ta'minlangan va ijtimoiy himoyaga muhtoj oilalarni kambag'allikdan chiqarish, vatanimiz ravnaqi, xalqimiz farovonligini yuksaltirish borasida ko'rsatayotgan fidokorona mehnatlari bilan tuman kengashi deputati Islomjon Ahmedov kelgusi yillarda ham partiyaning insonni o'zgartirish orqali jamiyatni o'zgartirish bosh g'oyasini hayotga tatbiq etish yo'lida safimizda ekanligidan iftixor tuyamiz. Birmiz, qalban birgamiz.